Qanday qilib deysizmi, bu hech qanday chet emas va buni o'rganmasangiz do'stlaringizni hayratga qoldirishingiz aniq. Gapni qisqa qilib o'rganishni boshlaymiz. Demak, birinchi navbatda dushmanimiz yoniga turib olib, mana bu to'rtta strelkaning markazini dushmanimiz ichiga kirgazib olishimiz kerak. Hamda shu qizilcha chiqqandan keyin otishni boshlaymiz va siz o'rganib oldingiz. Obuna bosib qo'ysangiz video sizda o'chib ketmaydi va yana ko'rib tekshirib olishingiz mumkin bo'ladi.